Kecha bitta videoda mana shu narsani ichidan bir narsa chiqqanini ko'ruvdim. Suv kuyganda biz ham sinab ko'ramiz endi. Uni suv quyasida kuydigan. Ha? Nima qiladi? Narsa chiqyapti, qarang. Chiyapti bu yoqda. Qo'l. Man kecha lekin bu videoni ko'rib ishonmadim. Qarang. Ichidan chiqyaptimi? Nima bu narsa? Suvimiz yetmay qoldi-yu. Bo'ldi, emas, chiqib ketadi bag'aga. Chiqmaydi, kirib ketyapti. Ye? Ya chiqarmi? Chiqyapti, chiqyapti. Bolasimikin bu? Do'stlar, nima narsa ekan mana shu narsa? Bilganlar kommentda yozib yuboringlarchi. Kecha shu videoni ko'rib ishonmadim men ham. Kessina. Nima bo'lishi mumkin? Biz bu jonzotga hozir yaxshilik qildikmikin, yomonlik qildikmi? Bilganlar o'z fikrlarini yozib yuboringlarchi. Nima narsa bo'lishi mumkin bu?